Hello guys, nimaga bo'lsanglar qora ko'zlar, tinchmi, charchamay, sizlar bilan har doimgidek Sidis va yangi prankda, jigarlar. Bugungi videomizda, xullas, jigarlar, sizlar uchun ko'pchilik ko'rmagan bo'lishi mumkin. Albatta, bu eski videomni qo'yishga qaror qildim. Ya'ni aytadi ba'zi birlar, bu jigar sani qizligingmi deb прикол qilib aytishadi. Endi birinchi videom desam ham bo'ladi. Bilmadim, qandaydir o'sha video o'zim ko'rib, o'zimni ustimdan kuldim, to'g'risi. Man shunaqa video olganmanmi, shunaqa prank olganmanmi deb shuni, masalan, yangi kanalga, ya'ni mana shu kanalga qo'yishga qaror qildim, jigarlar. Hozir biza yangi kanalimizda 3,5 mingta obunachimiz bor ekan. Tezroq 10K bo'lsak, xudo xohlasa, постоянно har kun strimlar, har kun yangidan yangi kontentlar qilmoqchiman. Shuning uchun videoni boshlashimizdan oldin shunday videoni pauzaga qo'yib qo'yib, bitta laykchani bosib qo'yinglar. Sizlardan hech narsa ketmaydi, мужики. Albatta, pranklarni yoqtirsangiz, bitta dona obunani bosib qo'yinglar. Bu menga motivatsiya bo'ladi. Masalan, bitta video qo'yyapman, hozir 3,5 mingta obunachim bo'lsa, 5-6K bo'lib ketsa, man bilamanki, что odamlarga mani pranklarim qiziq, shunga yarasha kontent ham qilaman. Hozirgi qo'yilayotgan video, jigarlar, eski kanalimda birinchi prankim bo'ladi va o'sha birinchi prankim mani, adashmasam, 19 mingta layk yiqqan. Hozir mana shu videoni sizlar bilan birgalikda ko'ramiz, мужики. O'sha payti, jigarlar, man qanday kontent boshlaganman, masalan, man ham birdaniga bunaqa akkauntlarda bo'lmaganman. Hozir o'sha prankdagi videoni ko'rasizlar. Oddiyroq akkauntda, albatta, faraoni bo'lgan, u sportkar bo'lgan bir ikkita, ну, akkauntda, masalan, inventarimga kirsangiz, sarg'ayib yotmagan, bitta ikkita mifiklar bo'lgan, shunaqa akkauntda prank qilganman, мужики. Keyin qulog'imda mana bunaqangi bir 50-60 dollarga naushniklar, orqalarimda kreslolar bo'lmagan, мужики. O'sha videodan ham yaxshilab o'zinglar uchun bilib olishinglar mumkin, что kontent boshlayotgan мужик lar yo qizlar, albatta, qizlar, masalan, hozir ko'ryapman, kontent qilyapti qizlar. Man ham birdaniga o'zimni o'zim ko'tarib ketib qolmaganman. Mana shuning uchun sizlarga, adashmasam, 70 yo 60ga bo'lgan paytim o'sha prankni birinchi marta prank qo'yganman. Oldin только miniatur kontent qilardim. Hozir shuning uchun yaxshilab joylashib olinglar, ko'rasizlar ahvolimni. Даже, hattoki kompyuterim, mana shu hozir man veb kamerada man olayotgan kameram bo'lmagan. Yonimda 8 Plus telefon, bilasizlar, iPhone 8 Plusda veb kamera qilib qo'yganmanu va iPadimda ekran запись ni yoqib video olganman, мужики, tushunyapsizlarmi? Kompyuterim bo'lmaganimda veb kameralarim bo'lmagan, iPhone 8 Plusda qo'yib, mana sizlarga life hack: kompyuterlaringiz bo'lmasa, bitta yana bitta ortiqcha telefonlaringiz bo'lsa, veb kamera qilib ishlatishinglar mumkin. Shuning uchun ozgina, masalan, ovozlar не то ketib qolgan bo'lishi mumkin. Endi o'zim hozir prank ko'rib kulgim keldi, to'g'risi, mana shunaqa video olganmanmi deb. Xullas, bolalar, yaxshilab joylashib olinglar, ovqatlanib, har doimgidek yoqimli ishtaha tilagan holatda, bolalar, videoni boshlaymiz. Albatta, lekin bitta dona layk bilan подписка bosib qo'yinglar. Qani, ko'ramiz, o'sha paytini odamlar bilan hozirgini farqini ko'ramiz. Bir yil oldin qanaqa odamlar kontentga qanaqa qarashardi o'sha prankka, hozir qanaqa. O'sha payti 19 mingta layk yiqqan, mana shu payti qani qancha layk yig'arkan, мужики? Agar shu video 5 mingtadan ziyod layk yig'sa, kommentariydan uch kishiga shunday tekinga 325 yuzdan tashlab beraman. Так что kommentariyga ham ID yozib qoldiringlar. Shunday videoni bitta laykcha bosinglar, обязательно obuna bosinglar. Bu yangi kanal, мужики, original kanalim, hech qanaqa fake kanal emas. Ko'p gapirmasdan videoni boshladik. Qani, ketdik, go! Bolalar, assalomu alaykum, aka, tez charchamaysizlarmi? Xullas, bugun вообще o'zgacha kontent, xullas. Agar video yoqsa, albatta bitta dona layk bosib qo'ysangiz, xursand bo'lardim. Bugun prank olmoqchimiz. Endi bilmadim, o'xshaydimi, o'xshamaydimi, qo'ldan kelgancha harakat qilib ko'raman, bolalar. Birinchi o'rinda prank uchun, короче, akkauntimni ботский qilib olishim kerak. O'zi botman, bilaman, bolalar, baribir ботский qilib olay. Birinchi o'rinda Vektor akamiz bizga. Endi Vektor bo'lmasa bo'lmaydi. Vektorda qilib oldik, короче. Shu top tashlaymiz mana bu yerdan. Так. Nima bor? Sumkani olib tashlaymiz. Sumkani mana buni qo'yamiz. U Keyin mana bu yerdan mashinalarni full olamiz. Оружия lardan full olamiz, короче. Mana bularni olib tashlaymiz. Так, bu bo'ldi. Endi mana bu yerga nima qilamiz? Ya. Nima qilamiz? Fullback, mana bu yerga kiramiz, короче. 5 minutes later. Ha, mana o'zbeklar. Tez ara kezi ekan, manga o'g'il bola. Assalomu alaykum. Nima deb? Bu botni chiqarib tashlaydi. Chiqarib Nima deb? tashladi. Aka, bizlar ham o'ynaylik. U ikkita qiz, aka. O'ynaylik, aka, по-братски, aka. Men ham bir qizlar bilan o'ynaylik kelib. Qarang, bizda o'ynatildi. Yo'q, ko'p qism o'ynayman, aka, bosing. Aka, bir marta. Bo'pti, jim o'ynaysiz. Да, Jim o'ynamasangiz chopib. Да, lekin ikkita qiz bilan, aka. Oh my God! Rasmga oling, rasmga oling. Rasmga olib qo'ydim o'zi. Bilan o'ynayman deb. Siz qanday yozib olganmi bu? E? Siz shaqa yozib olganmi? Bu fanatim. Hozir ayiramiz. Assalomu alaykum. I won my last match. Hop. Kornetda bor. I won my last match. Let's fight together. Opa, yigitingiz yo'qmi? Qani, kim yigitingiz? Let's fight together. Mana. Awesome. O'zingiz вообще chiroyli ekan borib. Juda qandaydir Good luck, ehtirosli mates. ekan o'zingiz. Keling, agar keling, qochmang. Kimisiz? Yo'q, endi. Shaqani fanatimisan? Kim? Ha, shaqani fanatiman, gapingiz bormi o'tgan? Kim shaqani bori uchta qilganman-da. Nima qilgansiz? Uchta qilganman, ukam. Ketyapsan. Oho, uchkada. Ha, siz u shaqani uchkada qilganingizda shaqani o'zi ham bilmasa kerak a? Oldimga kelib iltimos qilgan, akajon bo'ldi otmang deb, ukam. Oho, вообще kuchli ekaningiz u siz. A, bo'pti, siz menga kerak emas. Ey. Opa, ismingiz nima? Uchinchi? Ismi ham bor ekan. Gapidan bosh. Seva. Botlar Siz yigitingiz yo'qmi? Yigit bizada yo'q. Mana buni sevishaverasizmi? Shuni такой красавчик man boru, manga ko'rsa sevib qolasiz. Реально вообще kompot bo'lasiz. Oh my God. Da. Sevishamizmi? Yigitim bo'lib yurib. Men arqamda yuribsan. Qo'rqib yuraman. Bor yo'qol. Opasiz bunaqa gapirmay hozir chiqarib yuboraman. Viktor, Viktor. Qaranglar, Viktor. Opa, sizni o'zingiz Bu dummi? Ey, dummisan, yo'qol. O'zingni o'chirib tur, ey, bot. Nima botga o'xshab? O'zi to'pinadi. Bitta qoldi mana shu yerda. Voy, Awesome. cho'chimay men borman, cho'chimay. Awesome. Yigitingiz yordam bersa men yordam beraman. Ey, bot. Ko'rdingizmi, bot sizda. 400 ni oltin ololmaysiz, bot sizda. Uka, qara, даже Thank you. bori jalab. E, bu skin nimani hal qiladi? Skin nimani hal qiladi? Bot bo'lganingiz bilan skin hech narsani hal qilmaydi-yu. O'ynashni biling, ikkita barmoqda o'ynaysiz-u. Jonim gaplashaylik. Qornida Ye, ye. Siz shunaqa narsalarga qiziqasizmi? Hech Hem teshik. O'zingni aytyapsanmi teshikman? Yo, mana bu ana teshikka shunday o'tirdilar-yu, to'nqayib uchib ketdilar yo'qqa. Ana bu sevganingiz. Нормальный бот, alpay. Ey, yo'q, Нормальный bot. so'kinmang, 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 so'kinmang. Aylanib ketyapsiz, ovozni eshitsam o'zi normal bo'lib ketyapti. O'zim uyg'otib qo'yapman. Ozgina yana gapirsangiz bor, chiqarib yuboraman. Серьезно, вообще bo'lmay ketyapti. Kerakmi? Ey, bu chiqarib kerak edi, biz aytdik sizga biling. Chiqarish kerak edi o'sha safar. Nima endi sizlar botlar bilan o'ynamaysizlarmi endi? Nima endi mana bu yerda hozir boshidagi anavi boshidagi kaskachasi bo'lsa shunchalik zo'r bo'ladimi? Ko'p gapirmang, chiqarib. Bo'ldi jonim, bo'ldi. Bo'ldi. Jonim bo'ldi. Ma, Bo'ldi ma, jonim. ma, Qochib ko'raylik shuni. Qochib ko'raylik. Portlatib bo'lmaydi, amdablendan keyin ko'rasizlar, bot bo'lsa ham bilaman shuni. Ha, Sizlar bitta shuni bilmaysizlar. bilaylik. Ajab bo'pti. Ukam darsida senga kichikka beraman bitta. Aka keyin bering. Aka keyimingizni tashlab bering. Hozir bir ming doriga olaman aka. Bo'ldi aka. Kiyimingizni tashlab bersangiz, ko'tdan qisib o'ynardim. Awesome. Yomon. Ko'p ekan u bu. Ya, hali hech narsa olganim yo'q, shantaj qilmang. Eshilib ketar ekan bu hamma narsani bu. Opa, siz Plyusosmi? gapirmaysiz. Ha, yo'q. Deb. Aytdim o'zi, eshib ketdi, pilisosga o'xshab hamma Kiyimingizni bering, aka, kiyimingizni bering. Keyin aka, jim turing, ey. Kiyimingizni bering. Aka, kiyimingizni bering. Buni ochib, ochgani u. Kiyimingizni bering. Kel. Man o'zim kiyim voy bila, fu bila, sasib o'tgan ekan. Kerakmi? Aka, qo'lingizdagi terlab xafa bo'lmang. Marked a location. O'zi sasig'i burniga bilinyapti. O'zi sasig'ida. Man kiyim Mana. kiygandan keyin qandaydir o'zim g'alati his qildim, bir g'alati hidlar keldi. Katta bolasi bor. Ha, bo'pti, qarang, bo'ladigan ish qilaylik. Opa, man bilan gaplashasizmi? Вообще, man sizni boru hech kimdan kam qilmayman, onasi desa. Qancha yuz yetsa, shuncha yuz tashlab beraman, agar uchun вообще sigir bo'laman. Kerakmi? Ukam to'g'ri gapiramizmi? To'xta, man hozir ana qizingizni uxlataman qo'li. Ukam gapira olasanmi yo? Ha, uzr. Yo, telefon qoldi. Aka, ismim Tursun Almas. Ismim Bekzod. Bekzodjon. Telefonim qotib qoldimi? Telefonim qotib qoldimi? Billa, Bekzodni qarindoshmisan ukam? Bekzodjon ismim, Bekzod emasman, Bekzodjon. Aytirsin, oting qursin. Awesome. Siz meni chustvaramdan o'ynashmang. Seva, nima gapirmaysiz? Botlarga gapirgim kelmayapti. Sizlar faqat voy, sizlar faqat akkauntga qarab gaplashasizlar. Bizlarga o'xshagan botlar bo'lsa qaramaysizlar. De, de. Mayli. Mayli. Kim? Zatda manda gilamim bor, alam qilsam battar bo'linglar, sizlar undan ko'pga loyiqsizlar, sizlar yerda yuribsizlar, man tepada. Sizlardan ancha balanddaman. Sizlardan bir pog'ona balanddaman. Qulog'ingdan cho'zib Opa, xo'p qarang, uchinchi ismingizni ayting. Просто shundoq so'rayapman, bo'ldi, boshqa so'ramayman hech narsa. Ismingizni ayting. Yo, nega ekan? Ismini Просто so'rayapman, opa deb gapiryapman, baribir sizdan kichkina ekanman, 2008-yilman. Ismimni nima qilasan sen? Просто Madina, opa deb. Ha, ismlar Madinami? Вообще shunchaki qanday tushuntirsam, вообще o'zimdan eshityapman-u, o'zim qandaydir g'alati his qilyapman-da. Nimadir ichimda o'tyapti-da, borib. Hozir kirib ketaman-u, tualetga yana. Kerakmi bu? Ehtirosli gapirar ekanlar-da aka. Shu ana shu opani menga bering, men o'zim sizga boshqa qiz topib beraman. Pulni beraman, qancha beray? Qancha yuz tashlab beray aka, gapiring, danga ana shu qiz menga bering bo'ldi. Kerak bo'lsa man senga tashlab beraman ukam, ko'tingni chiqib yursa. Bo'ldi aka, 180 yuz tashlab beray ID kartaga. Uka, boshida nima deding? Ko'tim qisib o'ynayman dedingmi? Ko'tim qisib o'ynayapman-a? Endi ko'tingni qisib o'yna. Ko'tim qisib o'ynayapman-a? Sizlarni ko'rmayapsizlar, просто yonimda emaslar. Короче, o'g'il bola emas-da bu. Короче, gapirishni bilmaydi. Bitta qizlar gapirsa og'zingni so'lagi yoqib qolyapti. Aka, nima qilay, men qizlar bilan o'ynamagan bo'lsam, 2008-yil bola bo'lsam hali seva haydang, jonim, o'zimni asalim haydang. Ye? Seva nimaga bilaman, ustini Kerak. Qo'y, bot bilan yurasanmi? Aka, ko'tingiz kuyyaptimi? Alam qilyapsizmi? Dangal aytavering. Bilamanmi? O'ynayapsizmi? Seva. Ey, bu botni tushirib yuboray, bu bot qo'yib Yo, seva odam ajratmaydi. Yo'q, ketdi. Sen odam ajratmaysan? Evet. Sevay, shu botni Hatto akajon, akam deb yuradi. Botlarga rahmat kelyapti. Ye, odam bor ekan. Watch out! U odam emas, Odam. senga o'xshagan bot u. Bo'pti, yuring o'shani Seva otamiz kelamiz, yuring. Yana bitta bor ekan, Seva mana bu yerda ham bitta bor Marked a ekan. location. Awesome. Awesome. Bo'ldi, yopildi. Awesome. Bot Yopildi. bot qilyapti. Qanaqa bot? Qanaqa bot? Odam otdan? Hech qanaqa bot emas. Botlarni otib yuraverib. Qo'lingizdan kelsa kill qiling, xohlasiz kim ko'p kill qilarkan o'ynaymiz, xohlasiz aqlingizga birga bir tadamga olib kirib qo'rlayman. Ishonmaysizmi? Ketdi, ketdi. Aka, qo'y. Aka, ovoz yaxshi kelmayapti-da, ozroq. Nima debsiz? Sota ololmaysan deyman. Sizdanmi? Man senga umuman shot bermayman. Bitta Bo'pti, shot qarang. ham katta gapda aka. Bo'pti, qarang, agar men sizni yutsam, mana shu qizingiz mana bilan gaplashadi, maniki bo'ladimi? Tabikni удалить qilasanmi? Bo'l, aka, men yutqizsam tabikni удалить qilib yuboraman. Agar siz yutqizsangiz, qizingiz maniki bo'ladimi? Gaplashadimi? Yo'q. Nima qizdan gapiryapsan, ha? Sen A, nima xo'p, qizdan mayli. gapiryapsan? Esh, bo'pti, shart ustida o'ynaylik. Mana yutqizsangiz agar qizingiz maniki bo'ladi. Agar men yutsam, da, men yutsam qizingiz maniki bo'ladi, yutqizsam agar tabikni удалить qilaman. Gaping Bo'ldi, yodlab o'yin tugasin, ukam, o'yin tugasin. Sen bilan gaplashaman lobbida, alohida. Publikni shunda удалить qilib chiqib ketasan publikdan, ukam. Ukam. Yo, xo'p, siz xo'p dengda oldin. Hozir san yerda mana katta ketyapti qizlar yonida. Keyin unga kirgandan keyin Mashina ketyapti, mashina. Ko'rding, a? Qani? Qani, qani? Benzin qolmadi Seva. lekin bunda. Benzin qolmadi. Tush, pastga tush. Seva jonim, gapiring. Pastga tush. Нормальный boy. Men sizga gapirmayapman-ku, keyin ayi, siz nimaga aralashasiz? Yigitingiz bilan yuravering, Seva gapiryapman. Seva mani singlim bo'ladi, ukam. Ye, bittasi qizingiz, bittasi singlingiz kimga gapirsa bo'ladi, bo'ldi. Gapirib mumkin emas. Abo. Bo'pti, menga birov qiz kerak emas. Qarang, bunaqa qilamiz bo'lmasa. Agar yutqizsa Seva maniki bo'ladi, просто ana bu xotinchangiz menga shahat jonimni beradi, bo'ldi. Keyin dugonamga, dugonam debman, do'stlarimga maqtab beraman. Bu qiz bor ekan hali. Yo'q, qiz bo'lamasmi? Ko'rsatib ishonmaysizmi? Ko'rsatib ishonmaysizmi? O'g'il bolalarga. Детский понятно, нормальный gaplar u. Nima deyapsiz? 2008 bor закон silaman, tarakan uslubida. Choq $100. Tarakan bu, tarakanlarni boshlig'i bu. Seva. Ko'rasizmi? Qanaqa bosib ketyapman, qarang, bir kishi mashinani o'g'irladim. Kimnikini o'g'irladi? Ana yerda bittasi loot qilayotgan ekan, o'g'irlab qochib ketaverdi. Orqaga qaramasdan. Ha, o'ladi. Ko'ryapsiz, o'ldirolmaydi. Qo'rqqanda do'qi. Ya aka, siz menga qarang, siz вообще aralashmang, hop, umuman gapirmaysiz вообще-то. Ana shu tugasin, siz bilan gaplashaman, xo'rlab tashlayman, javob beraman sizga. Javob 2 ga yeysiz, javob beraman sizga. Qaysi orada tushasiz hop? 4dan o'tmayman, o'tiribman. 416da bir, 2 qirda yuborsam kerak, mayli, 24da. Ha, bo'ldi, orqaga otsam agar Watch out! bunday Watch out! Tweet demaysizmi? Haydang. Sorry. Ay! Ey, Ye. Zo'rg'a mashina. Bot otib yuradi. Bittani zo'r Bot emas, odamdi bu. Bot, o'zingga o'xshagan bot. Sizlar otsalar odam bo'ladi, biz otsak bot bo'ladi. Mazzami? Donat nimalarni hal qilmaydi, to'g'ri. Chingizda bitta gapi borda, agar puling ko'p bo'lsa, beshikka solib tebratadi degan eshitganmiz, nima ekanligini? Beshikka bog'lab qo'yib yuboradi, qo'yib. Senga o'xshab anavi deb. Mayli, mayli, biz ham katta bo'lib qolarmiz bir kun. Qisqa bo'lib ketarmiz. Bizga ham qizlar qarab tushadi uka, qo'yib o'tir. Akalar, siz вообще aralashmang. Qarang. Qarang, qarang. Ana shu shartga rozimisiz? Voy, voy. Qara, onamni oldinglar, hozir o'ldirib ketsa yig'lab yurasan. Aka, Aka, вообще yaxshi ish qilmayapsizlar, lekin bormasdan muomala qilyapman. To'rtta qism o'ynayapman, to'rtta qism o'ynadi dedingiz. Вообще, mana qizlarga gapirib qo'ymaydi dedim uka. Sevar, nima gapirmayapsiz, jonim? Gapiring. Нормально muomala qilay. Voy, sansirab tashlamang. Yoshingiz nechinchi yilsiz, Seva? O'qimasmi? Ye, yomon qiz ekan bu. Gapirmayman, bo'ldi. Bo'ldi, siz xotiningizga gapiraman, брат. Ey, bo'ldi, jim, ko'p gapirma. Bo'ldi, Madina jonim. E, ukam. Aka, siz вообще aralashmang, hozir o'yin yutqizgandan keyin qochib ketasiz. Bilamanda, yo cheatsan, boshqa narsasan deb bahona qilib o'tiradi. Ko'rasizda. Manga qara, san nima bunday katta ketyapsan, ey? E, o'zimga ishonyapman, aka, nima bo'pti? Sizga ramkangizda bo'lib yuravering, o'zingizga qarab yuravering, aka. Ey, красный полоса da вообще chiqmang, xo'p. Bitta galla qo'yaman, o'zini o'zi miya satilsa bo'ladi deydigan odam yo'q, брат, sizga. Qara, o'yin chiqarmaysan, aka. O'yin chiqarmaysan. Haydang, Seva, oldin. Attack the To'g'riga mark. haydang. Seva chiqib ketdi. Ye, Seva nima chiqdi? Ya, Seva kirdi. Jonim chiqib ketmaydi. Mana uchun oxirigacha turadi, ha, jonim. Ey, botlar. Awesome. Vay. Mana bunga odam otadi, ko'ryapsanmi sen? Bot otadi. A, hozir men nima otdim? Taxta otdimmi, брат? Loot qilishini qaranglar mana buni. Yana bittasi bor. Awesome. Awesome. Thanks. U, ana ikkita Ey, bor. bot ketdi bu. Ey, bu odam bu. Ko'zingizga urayman sizni. Odam otyapman-ku. Ular molotov otaman tayga. E, мужик bo'lay, men sizga hech narsa yomonlik qilmayapman-ku. Qo'llarini saqlaydi. Taqa bu. Taqani. Lekin bu nikkasan. E, зато bori shaqani fanatimi ancha-muncha qo'llab qo'ygan. Hop, botman зато shaqa. Qo'llangan shaqa. Qanaqa qo'llangan? Boya shaqa yutdim debsiz. E, shaqa sizni yoningizga, даже siz друзья ngizda olmaydi. Aka, o'zida bo'lib yuravering. Aka, shaqamning atagiga aka. Aka, ovoz kelib, ko'tingizdan kelyapti ovoz. Ishonavering. O'zbekcha gaplashaylik, aka, boshqa til tushunmayman. A, jonim, nima deysiz? Yarim deydi. Yarim. Sana qizlar nima gapirdi? Mening deydimi sizga? Mana minsam bo'lmaydimi? Qayerga minyapsiz, брат? Menga boq qo'ymasmi ekan? Marked a location. Mayli, mayli, aka. Shunaqa ekanda. Lekin bitta gap bor, aka, esingizdan chiqmasin. Kichkina demang, bizni ko'tarib uramiz sizni degan gap bor. Shu esda qolsin. Ha, to'xtang, hozir o'yin tugasin. Ana shu qizingizni o'zimniki qilib olmasammi, otimni Eshmat qo'yaman. Men toshmasman nima? Yo'q, Qulmurod. Boshqa narsa. Qulmurodmi nima? Qulmurod, e. O siz u shunaqasi. Ey, Ha, mana tursin, mana tursin deymiz keyin. Tursun emas ismim. Bekzod dedim ismim, Bekzodjon. Turmay qolganda tug'ilayotgan tosh turmay qolganda. Nima siz ko'rgandingizmi turmay qolganini? E. Ko'rasizmi, брат, o'zi gapirib, o'zi yeb qo'yasiz. Qizlar yonida. O'zida borib qo'ltig'ingizni tagidan tualetni bo'yagiga osib yuboring. Zo'ra o'lib qolib ketsangiz. Sen hozir bitta qattiq gapirsam, dadangga borib yig'laysan-da. E, hamma ham siz emas, u dadasiga borib aytib beradigan. 416 da I got supplies. O'zim. Брат, siz xohlagan оружие ngizda bor, sizda ikki keda qilaman, ishonmaysizmi? Uka, sen Xohlasa, jimota, yo'qmayapsan. E, moshina keldi, moshina keldi. Keyin yoqishamiz, брат, bir-birimizga moshina keldi, keling. Otlar keldi. Mashinamni. Pastga keldi. Manda. Minus. Yana bittasi bor ekan, брат, sherigi bor ekan. Internetni to'g'irlab oling. Uy. Terminatormi, короче? Bot. O'ziz bot. To'xtang, to'xtang, hozir chiqadi. Awesome. Yopildi. E, botlarni keltirib beraverchi. E, qanday Ay, botlar? botlar, Bitta sifat kelyapti. E, Turlang ko'tarib bechoralar. Chidolmaysizmi? Yigitingiz otolmaganiga chidolmayapsizmi? Ha, kill qila olmay yuribdi-da bu bola. Biza bilan o'ynab bir ikkita kill qilib olyapti. O, yo'q. E. Hozir mana bu yerda siz nima yordam istaydi yurgandingiz hammangiz ikkita. Qizlarni ko'ylagidan ushlab. Lafka. Nima gapingiz bu? Siz bilan TDMda gaplashaman, uka, o'zida bo'lib yuravering, hop, ramkangizda bo'lib yuravering. Voy, блядь. Marked a location. Shuni kartamga tashlab bering. Kartani qaytib yuboraman. Qara, shuni ham ko'ryapsanmi Awesome. Reaksiya? Odamlar qanaqa Thanks. E, miyangizga ko'ra orqasida turibman, orqangizda ekan, skовородкangizga o'qim tegdi. Ko'ryapsan. Bitta odam, bitta odam. To'xtab tur, jon. Let's go. Hozir keladi. Voy. Shoshmang, shoshmang, dem tashlayapman. Yo'q, Bo'l. Ha, Sevat, jonim, ko'rdingizmi? Manda boshqa hech kim sizni o'ylamaydi. Gapirma singlimga, ukam. Thank you. Yana katta. Xo'p. Aka, u singlingizni boshingizga yostiq qo'ymaysiz-ku, men sevaman, sevdim gapirma. Kim o'ynolmayapti? Bundan keyingi o'yinda chopib o'ylaychi botni. E, qanaqa chop borish? Bir gapira otishamiz. Agar yutqizsa, mana bu yigitingiz, siz manikisiz, jonim o'zimni. Ana ketayda. Yutqizib qo'ysangiz, qarang, ikkita qiz. Брат, короче, qarang, Marked qarang, agar location. yutqizib qo'ysangiz, mana bu qizingiz menga shahar jonim deb aytadi, Seva maniki Marked a bo'ladi. location. Yokida, e, Seva, e, Seva. Nega axir? Nega hayot bunchalar beinsof? Yig'lang endi bir qiz. Awesome. Thanks. Men Sevani sevardim. Seva orzu ham. Awesome. Killlarga qarang, вообще man vahshiy bo'laman. Voy! We are number one. Beramiz. Aka botsiz, aka. We are number one. Victory Seva. Belongs to us. Seva, bu top 1 siz uchun. Bot. Aka chiqing. Aka chiqing, ichkada qilaman. O'zimda lobby bor. Bir kun lobby berganda RP ko'targanda. Ye. Botlarni otib ko'p ketibdimi bu? Ye, botlarni otib. Qarang, qarang, 19 ta kill qildim. Qanaqa bot? 19 ta kill. Ha, ko'ramiz. Bu. Bot yana bot deb aytadi u. 10. Короче, bolalar, agar video yoqayotgan bo'lsa, просто kanal rivoji uchun, motivatsiya uchun bitta dona like bosib qo'yinglar. Obuna bo'lmaganlar obuna bosib qo'ysin по-братски. Aka ketdingmi, govmi? Ey, bot. Qara, kimda lobby bor yoki o'zlaringiz ochinglar, o'zi 3 kishini qo'shaymi Durzaga? Durza olasizlarmi? Botlardan lobby nima qilsa menda bor. Ay, Bunaqa aylanib bo'ldi. ketdikda. Bot. Qaranglik, qarang, qaranglik, yutqizib qo'ysangiz, siz maniki bo'lasiz. Shunday красавчик Нормально такой gapiring. bo'laman. Hop, bo'ldi jonim, Durza olib qo'ying. Eng Normal gapirdik. Ya, bo'pti, bo'pti. O'zi Madina opa, Durza olib qo'ying. Lobby siz ochasiz, baribir Durza olishingiz kerak-ku. Keyin chopib yuborasiz, shunday lobbyga chaqirib chopib yuboring olasiz. Ha, lobby yoki lobbyga chaqir, chopib yuborasan. Qayram hozir. M24 dedimi? Ikkita qiz, har joyda ikkita qiz bo'ldi. Like bosishdan chiqmasin, bola, Telegram kanalimga o'tib obuna bosib qo'yinglar. 100 kerak bo'lsam o'zimdan ham arzon, ishonchli va чёткий tezkor UC dedi. Masalan, UClar bor. Hammasi kommentariyada bola, ссылка lar. O'tib qo'shishdan chiqib qolmasin. Mehnatga yarasha bitta dona like bolalar. Birinchi prank atak qo'ldan kelgancha harakat qilyapman. To'g'risi men bunaqa prank olmagan, boshqa narsa qilmaganman. Так, kit do'st bitta yoqamiz ketdi. Let's go. M24 ta dedi. И M24 killcha похуй. Похуй. Man sal obro'liroq botiroqman-da. Botlardan tez. Match. Let's go. Killchatni olib tashlash esdan chiqib qolibdi-da, men qaytdim mayli. Bular Vektorga qaranglar. Ебать. Vektor тело. Bosh tashlab ko'ramiz. Otaveraymi? Jonim? Ye? Point for the red team. Ha, Krisa. Voy, Krisa, ot. Nechasida bu? O't qo'yapti. Hey, botsiz aka, botsiz. Reloading. Cover me. Ay, voy, Krisa. Reloading. Брат, o'ynang. Otib qo'yapti dama qiz. Qanday otib chiqaman bu? Target down. Cover me. Chiqqandan minus. Jonim, otavermang. Iltimos, birga bir o'ynayapmiz ayo, otavermang. Voy, bu taqtiraman. Voy, ping 600. Voy, bilay, iltimos, iltimos, suv o'ynayotgan asabi. Глазок, yedingizmi, брат, yedingizmi, dangal? Voy. Qoch. Salga qildi. Voy. 504. Ana, qiz ikkita otib qo'ydi-da. Target down. Qizning yonida pozor bo'lish вообще yomon narsada. Clear. Брат, otishasizmi o'zi? Cover me. Odam otib qo'yar qizini. Reloading. Voy, крыса turishi kerak. Kill. E, брат, mikrofon yoqing, nima jim o'tiribsiz? 970, ha, qizni otganiga qaradi. Voy, urolmadim. 7-6 baribir telefon. Voy, бля. Gap yo'q. Zo'r, zo'r. Man Black. Voy. Ey, вообще нечестно, да? Bu крыса qiz otib qo'yadi. Jalabcha. Voy, крыса lar. So'z qo'ysam, ha? Oy, oy, oy. Cover me. Half of the match is over, and the red team Osam, bu yerda qiz otib is in the lead. qo'yadi-da. Ey, крыса yana otdi. Ikkita shot. E, nechta? 5 tami? Kim qizim? Ey, chotlar, mulkutli qilishyapti-da. Qizni ham otib tashlaymi? Enemy down. Aka, ayting, qizingizga otmasin, botmi sizlar вообще? Reloading. Voy. Voy, internetim. Internet. Oy, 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 headshot. Mana qizini turishiga yaradi. E, otmang. Madi ot. Aytay, otmasan, Madiga. No mercy. Uy, qana urib qo'ydim. Otmang ya. Hozir cheti bor deb aytadi ana yigitingiz. Voy, internet qotdi. Qotganlarlar 514 qo'yib, voy bilan. 3 minut hali vaqt bor-ku ya. Stakan olib qo'yaman. Vuy, gapi yaxshi ekan ekan. Qotyapti-da manda internet, sen bilan bu yerda bir 10 tacha kedan qiziqib berdim. Ha, bitta yerga крыса. Expired. Yomon крыса lik qilyapti endi. Ye, yana o'tyapti ekan bu. Nice shot. Bo'lmadi. Reloading. Ha, turishga qaradi. Cover me. O'yna, крыса lik o'ynamay, bosh. Jonim o'zini, siz maniki bo'lasiz baribir, cho'chimang. Killing Voy, крыса! Asabga yomon tegyapti-da. Ana shunaqa qiziq solasiz, shunga ushlab olib. Mayli, fikr buzmaymiz, o'yinni ko'raylik. Dead. Telefon. Voy, voy, internet qotib. Target down. Reloading. Пожалуйста, please. Cover me. Reloading. Nice. Voy, botsiz aka, botsiz. Ne? Chiqib o'ynayotgan, chiqsang otib qo'yapti-ki. Bular shu pingni uryapman, a. Ye, mana ping baland. Am крыса otib qo'yapti-da, qanjiqchasi. Voy, qotganga. Aka, Oh, to'xta. Nega qara? Qaradim. Voy, крыса. No mercy. Nima dedi? Botsizda. Ketdi. Ha, qiz yugurib yuribdi orqamdan. Qizi boshladi, короче, o'yinda 2-1, 2-1. Cover me. Voy, urolmadim. Time left. Shot bermaslik kerak, 18 17 shot. Voy! 177 ping. Qotma, iltimos. E, крыса. Voy, pingga qara. Ye, ye. Red team. E, вообще нечестно да. Ey. Tang emas, kim? Sanga emas ekan, 14 ta kill qildingiz o'zingiz. Voy, pingim qotdi-da. Сука. E, bo'ladimi? Alo. Ha, cho'qinali. Yutqizdingiz qanday cho'qinal? 5 ta shot qizingiz olib berdi. Вот senda Aka, telefon bo'lib qoldi. Ha, xo'p, gap telefonda emas, qarang, erkak bo'ling, telefonda emas gap. 5 ta qizingiz, 5 ta shot qizingiz olib beradi birinchidan. Ikkinchida yetmaganiga menda ping bo'lyapti. Shu pingdan shunaqa o'ynayapman sizlar. Bot bo'lib yotibsiz. E, turishingni qara, botdan farqing yo'q, aka. Kiyim, piyim degan narsa bormi senda? Kiyim ping degan narsa? Aka, просто sizga emas, bo'ra. Dangal gapda, sizga emas. Sizdan zo'riga emas, короче. Va bu yerda qizlar, mana bu yerda поддержка qilmaganda вообще bot bo'lib yotibsiz натурально. Tushundingizmi? Sizni urganingiz emas, короче, mana Bu bu. kiyim qayerdan olding? Hammangiznikidan. Bor, Hammangiznikidan доставка qilib. Uka, san jim o'tir. Ko'p gapiryapsan. Nima tepmoqchimisiz? Tepaman hozir, katta xolaynikiga kirib ketasiz. Voy, чёрт. Sizlarga durza tashlam oladimi, ko'raylikchi? YouTube kardinal. Ha, bo'pti. Sidish. Ha, брат, nima chaqdi? Akkaunt qayerdan olding? Tog'angnikini sikishtirib keldingmi, uka? Да. Mashinachalarni. Да, uxlatib keldim. Mana akkauntni sizlar hali berib yurmaysizlar. Uka, qo'y. Senga kamlik qilyaptimi? Bitta bir marta yutqizib, ikkinchi marta yeb qolish. Yo, yeb qo'yishda emas. Agar mana bu qizingiz bor, sizga shot olib bermaganda yutolmasdi. Teng bo'lib, menda ping bo'ldi deyapman sizga. Agar menda ping bo'lmaganda, mayli, qizingiz urgani ham foydasi yo'q baribir. Mayli, брат, короче, sizga emas, charchamang, gaplashamiz. Qizni o'ldirdirsiz ham. Qani keladimi? Chiqdi. Alo. Ovoz bormi? Mikrofon bormi? De, gapiring. Nanda bu bolani nimasi bilan gaplashasiz? Ha, yaxshi ko'raman deb. Nimasini yaxshi ko'rasiz? Qachondan beri gaplashamiz xo'p, mayli. Uncha bo'lmadi. Endi bu PUBG'da просто gaplashuv sevgi deyilmaydi-da, xohlasangiz haqiqiy sevgini ko'rsatardim sizga. Nima deysiz? Просто endi gaplashish bu narsa sevgiga kirmaydi-da. Bola ahvolni ko'rib turibsiz, xohlasangiz sizga haqiqiy sevgini ko'rsatardim. Agar o'zingiz xohlasangiz albatta debman. Yo'q. Qarang, lekin o'ylab ko'ring. Yo'q. O'ylab ko'ring, lekin men sizga agar iloji bo'lsa hech kimga Telegramingizni tashlab qo'ying, keyin спокойно gaplashib olamiz. Birdaniga hech kim xo'p demaydi. Yo'q. Chiqib tursam. To'g'risida. Bo'pti. Men ha o'zim sizga Telegram berib qo'yaman, keyin gaplashamiz. Xo'pmi? Hozir men chiqishim kerak, ishlarim bor-da. Charchamang. Chiqib turdim. Chaqiruvdi. Bo'pti jonim. Gaplashamiz. Короче, bo'la qolgan Telegramda qo'yaman. Nima bo'lgan, gaplashganmi, yozishganmi, hammasi Telegramda bo'ladi, o'tsangiz. Video yoqgan bo'lsa, bo'ladi, bitta dona like bosib qo'yinglar. Shuncha mehnat, birinchi prankam endi ja prankdek chiqmadi. Men chunki bunaqa ham zo'r gapira olmayman. Endi qo'ldan kelgancha harakat qilyapman. Bu birinchisi, xudo xohlasa keyingisi bundan yaxshiroq chiqishga harakat qilaman bolalar. Charchamanglar, sog' bo'linglar, sizlar bilan Siddiq bo'ldi. Tak bolalar, xullas, men ham o'zim ham sizlar bilan birgalikda shu videoni erinmasdan 40 minutdan ziyod ko'rdim, мужики. Menimcha, bilmadim, video qanaqa chiqqan, kulgili. Endi masalan, xatolar, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, bolalar kulish yo'q ustimdan, chunki men birinchi pranki bo'lgan, qizlik davr bo'lgan deb прикол qo'yib, endi hazillashib aytyapman. No, o'sha payti ham o'shaga boya boshida aytgandim, videoni boshida iPhone 8 Plus ni kamera qilib qo'yganman, bolalar, shuning uchun kamera sal boshqacharoq turibdi. O'sha videoda iPhone 8 Plus ni kamera qilib qo'yib, qaranglar, iPhone 8 Plus ni kamera qilib qo'yib, keyin men yonim qo'limda iPadda ekran zapisi bor, mana ekran zapisiga olib video qilasizlar. Ana shunda o'ynaganman bolalar. O'sha payt quloqimda oddiy iPhone'da naushniki bo'lgan Type-C naushnik, tushunyapsizlarmi? 20 ming, 30 ming so'mlik naushnik. Hozir quloqimda 50 dollarlik naushnik turibdi, orqamda normal 200 dollardan ziyod kreslo turibdi. O'sha paytda oddiy stolchamizda, mana zaldagi turgan stolchada men kontent qilganman, o'sha kompyuterlarim bo'lmagan. Takshda bolalar, bu video bilan men nima demoqchiman, video yoqqan bo'lsa albatta like deb bosinglar. Agarda sizlarda yana ortiqcha bitta telefon uydagilardan ham topib olsalaringiz, sizlar ham xuddi shunday web kamerachani qo'yib, o'zinglar telefonda o'ynab kontent qilishinglar mumkin. Yangi kontent boshlayotganlarga bolalar maslahatim shu. Hech kim birdaniga ko'tarilib qolmaydi, hech kim birdaniga ko'p narsalar bo'lib qolmaydi. Masalan, yo iPadlik yoki dahshat mana bunaqa akkauntli bo'lib qolmaydi. Hozir prankda ko'rgan bo'lsangiz kerak. Akkauntim простойroq bo'lgan, hozirgi akkaunt bilan uni 20 osmoncha farqi bor bolalar. Kamida 5 barobar разница qilyapti hozir. Так что bolalar, kontent qilayotganlarga gazini bosinglar, lekinda sizlarga bitta maslahat, hech qachon borib birovdan yordam so'ramanglar. Aka, men kontent qilyapman, menga поддержка qiling deb streamerlarda. Vaqt kelib sizlar ko'tarilgan paytinglarda o'sha streamer sizlarni orqalaringizdan gapirishi mumkin, meni yonimga kelib yalingan yo boshqa narsa deb. Так что kontent qilmoqchimisizlar, o'zinglar qo'linglardan kelgancha, kuchinglar yetgancha kontentni bosinglar. Albatta, mujiki o'sha gap, videoga bitta like bosib qo'yinglar, bu yangi kanal obuna bosish esdan chiqmasin. Yana shunaqa eski прикольный pranklarimni qo'yaymi, ko'rmaganlar uchun ko'rish xohlaysizlarmi, jigarlar kommentariyga ham yozib qoldiringlar. Xullas jigarlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, sizlar bilan har doimgidek Siddiq Shaha bo'ldi.